assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Java'da fayllar haqida gaplashamiz. Fayllardan turli xil amallar bajarish mumkin. Misol uchun fayllar ustida turli xil amallar bajarish mumkin. Misol uchun fayl ochish, fayl ichiga yozish hamda fayldan o'qish kabi amallarni bajarish mumkin. Biz bugungi darsimizda ularni qilmaymiz. Avvalambor bitta fayl yaratilganmi yoki yaratilmaganmi, ya'ni mavjud yoki mavjud emasligini ko'rib chiqamiz. Uning uchun bizga fayl deb yozamiz. O'zi fayl deb yozsak import qiladi o'zini kutubxonasini. Import java io input output fayl, ya'ni kiritish chiqarish faylini. Endi uni nomlaymiz. Misol uchun my file deb nomlayman. Keyin new file. Yangi fayl ochamiz. Endi unga F diskdan endi kompyuterimizda xohlasa D, xohlasa S, agar F mavjud bo'lsa yoki boshqa disklarimiz mavjud bo'ladigan bo'lsa, ulardan foydalanib, ularning ichiga qanaqangidir fayl yaratishimiz mumkin. Endi men bu yerda hozir misolda F diskdan foydalanmoqchiman. 2 nuqta qo'yamiz. 2 best slash hamda faylni misol uchun nomini yozamiz. zohid.doc. Ya'ni Word nomli Word variantli faylimiz mavjudmi yo'qmi, o'shani ko'ramiz. If deyman. Endi shart berishimiz kerak. Bormi yo'qmi shu narsani ko'rishim kerakman. myfile.exit deyman deb. system.out. Agar mavjud bo'lsa, uni nomini chiqarsin. Uni nomini chiqarishimiz uchun myfile.getName uni nomini chiqarsin hamda yoniga mavjud degan so'zni chiqarsin. Misol uchun mana hozir shu zohid.docs fayli mavjud bo'ladigan bo'lsa, zohid.docx mavjud deb chiqadi. Agar u bo'lmaydigan bo'lsa, aks holda system.out fayl bunday fayl mavjud emas deb qo'yamiz. Endi dasturni run qilamiz. Bunday fayl mavjud emas. Haqiqatan men bunaqa fayl hali ochmaganman. Endi F diskga o'taman. Mana F diskda bo'sh narsa turibdi, misol uchun. Xuddi shu kerakli narsani men ochaman. Nima deb ochishim kerak mana? Word variantda zohir deb ochishim kerak. Endi dasturga qaytaman. Boshqa talab run qilaman. zohid.docx mavjud. Chunki mana men hozir shu narsani ochdim. Haqiqatan bu narsa mavjud hisoblanadi. Endi bu faqat bittagina papkani ichida bo'lishi mumkin. Yo'q, bu ketma-ket papka ichma-ich papka bo'lib ketishi ham mumkin. Xo'p, endi xuddi shuni Abdullayev deymanda. Abdullayev degan yangi papkani ichida zohid.docx fayl mavjud demoqchiman. Run qilsam bunday fayl mavjud emas haqiqatan. Mana zohid.docx bor, lekin Abdullayev degan papkani men hali yaratganim yo'q. Endi xuddi shuni yarataman. Sazdat papka qilaman. Uni nomini Abdullayev deb nomlayman. Endi yana dasturga qaytaman, run qilaman. Bunday fayl mavjud emas. Ya'ni bu aytmoqchiki, men Abdullayev ichida zohid.docx bo'lish kerak deyapti.
Abdullayev ichiga kirsam hech narsa yo'q. Ya'ni men mana bu narsani Abdullayev ichiga permestit, ya'ni ko'chirib o'tkazib qo'yishim kerak bo'ladi. Mana endi Abdullayev degan papkaning ichida Zohid degan fayl mavjud. Endi men dastur boshqatdan run qilaman. Zohid.docx mavjud. Ya'ni faylni nomini yozib chiqazdi. Hamda bitta probel tashab mavjud dedi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Biz keyingi darslarimizda fayl ochish, fayl yozish hamda fayl yozgan ma'lumotimizni o'qish shu kabi darslarni, shu kabi mavzularni ko'rib chiqamiz.